Bu olamning jumbog'i ko'p, bu olamning so'rog'i ko'p, bu olamda savol cheksiz, bu olamda xayol cheksiz. Zakovat Quiz intellektual o'yinini ochib berish uchun Shukrullayev Dilshod Dalirovichni qarsaklar bilan taklif qilamiz. Hammalaringizga omad tilayman. Hammalaringizni mana shunaqa mukofotlarni olishni nasib qilsin. Rosti, do'stim, saf rost. Bugun qadamni dadil bos, qalamni kelajakni yoz. Ertangi kun havasga mos. O'zgartirma fikringni, o'zingga bergan so'zingni. Koinotga uchaman degan paymona armoningni. Kel, do'stim, qad rost, dunyoga qilamiz taqqos. O'zimizni sal biroz oliyjanoblarga xos. Boshqalarga hasad qilma, Xudo bersin o'zingga. Harakatingni to'xtatma, asling qaytsin aslingga. Bitta zarba nari, ishlar bilakda bori. Aql orzu bozori, amal omadning yori. Hozir rivojning yoni, tiklan, o'zbek o'g'loni. Tur birga yonma yoni, biz birga kuch to'zoni. Yugurib chop, keragida to'g'ri yo'lni top. Ko'rsat bir vaqtida borda ish. Qo'lini qo'lga, tishga tish, keragida o'zing namoyish. Bu o'zbek power.